Rostdan, bundan ishonchli yana nima bor, ayting? Rost akazim, любой yo'lga не жалко haydab kirib ketaverasizda. Hojizodaga olib bersangiz ham, такой offroad yo'llaganmi, baliq oviga, qush oviga, bemalol dala dashtlarga ham haydab ketaveradilar. Shaharda oqib yursalar ham статусный mashina. Bilasizku, narxi вообще shkalar. Bitta layk bosib qo'ying oldindan, jigar. 32 mingga срочный ga berib yuborilyapti. Краска si toza, bu narxga berib yuborayotganga, o, dumalab ketgan mashina deb o'ylamang. Bilasiz, bu mashina sizni qaratadi, ya'ni nechta avlodga xizmat qiladi. Такой порог lari ham yonadiganlar ekan. Toyota Prado 150 talina, мокрый asfalt rang, краска si toza, 168 ming пробег, 2015-yil apparat, 2.7 motorli. Mana, motorni ovozi, объем i zo'rda mashinada, bilasizmi? Срочный yaqinlaringizga tarqatingda, ishonchli, umuman buzilmas, o'lmas кащей, ustalarni eng yomon ko'radigan mashinasi kerak bo'lsa, aynan mana shundan bosib yuborasiz. Ходовой, bilasiz, mashinalar shu darajada ishonchli, shu darajada yumshoq hisoblanadi. Rostdan ustaga qachon borganingizni unutib yuborasiz. Bosib yuboring.